Hormanglar bolalar, tuzumsizlar, charchamayapsizlarmi? Sog'liginglar yaxshimi? Bo'lyaptimi? Jalab azart yonyapti, azart yonyapti, onasini siski. Bolalar, короче, 100 ming, 100 ming deyman, блядь, tilam kelishmayapti, ko'ryapsizlarmi? Azart yonganida bu 100 million bilan bitta harakat qilib ko'rmoqchiman. Xullas, o'sha kechagi YouTubedan endi qolganida mana 5 ming ketdi boya streamdan, og'ziga qo'tag'im biladi. Qolgan 100 million endi bitta harakat qilib ko'raman xullas. Xo'p, men unaqa ish qilmoqchiman bolalar, to'g'risi, men free spin sotib olmayman, заебал. Bitta anu ебать рисковать qilmoqchiman-da, anu jinni рисковать qilmoqchiman. Xullas qaranglar. Бля, yetmas ekanda 100 taga. Ну, блядь, YouTube beradi-yu. Короче, 100 ta avtomatga qo'yaman-da, shu бесплатный блядь, 50 million qilsammikan, a? Блядь, 1 million qilsam hozir yetmay qolsa-chi. Onasini ski. Jalab 1 milliondan qilsammikan? Бля, бесплатный tushsa 100 millionlik spin deb bolalar, tushunyapsizlarmi? Agar 100 taga qo'ysam hozir. To'xtanglar-ey, qolmay bitta o'ylab ko'ray, jalab. Onasini ski 50 milliondan qilsam 100 ta 500 mingdan. Bermasa бесплатный 50 millionga spin sotib olaman. Shunaqa qilib ko'ray. 1 milliondan qilmay bolalar. Слишком da endi bu пиздец jalab. Ha, да, ketdi. 500 mingdan 100 ta. Free spin chiqmasa ва-банк qilaman-da, ko'z yumib 50 millionga spin sotib olaman. 100 million bilan kirdimmi, mana shu balans 200 million, 200 milliondan oshsa bo'ldi, to'xtataman. Hozir plan bilan kiryapman-da. Plyus bo'lsa bo'ldi menga. Shu x2 qilib yuborsam bo'ldi, yetadi menga shu. Bugungi minusim qaytib kelardi, jallab. Yomon хуёвый narsa deyman shu azart bor. Voy, блядь. Nafs, nafs bor, hakalay otyapti-da. Ha, onasini siki. Bitta рисковать qilib ko'ray. Berib yuborsa bormi? Пиздец bo'lardi lekin borib. 50 millionlik spinda hozir tekinga ushlab olsam. Jallab 1 milliondan aylantirsam bo'lardi, блядь. Bermasligi ham bordi, shu tarafi ham bordi. Jalab o'zi mana shu qo'rqib o'ynasa boru, yutqizadi-da odam. Похуй o'ynash kerak-da jalab. O'zi shu похуй jalab 1 milliondan aylantirishim kerak edi. Qo'rqib jalab 500 mingdan aylantirdim, shuni kodga tiqib yubormasam bo'ldi, 50 millionga free spin sotib olib. Ko'ringlar, jallab, lekin boru tasavvur qilinglar, сука, 50 millionlik misol spinni ushladim yoki sotib oldim. Вдруг jalab shu mix otib yuborsa-da, любой summaga farqi yo'q. Любой summaga mix otsa borib, пиздец-da, kamida bir 200-300 x bo'ladi-da общий summada. Eng kamida. Bu degani jalab 100-150 million takka keladi deganida. Слишком нереальный-da. Lekin o'sha katta summada berarmikan o'sha 1000 xni? И тем более обычный spinda, qimmat spin ham emas. Qimmat spini mana burchagini qaranglar, 272 million. Обычный da bu, блядь, qiyin u menimcha. 1000 x tushishi. Voy, onasini siski, mana shu рисковать chi. Xato bo'lmadimikan deyapman-da. Tiqsib tinchgina siyib kelib uxlasam bo'larmidi yoki mayli, блядь, shu miyada aylanyapti-da, minuslar miyada aylanyapti-da, onasini siski. Nechta qoldi? 9 ta. Bermadi-da, mana ko'rdinglarmi? 100 ta aylantirdim. 30 million расход ketdi mana jalab. Oxirgi spin. Xo'p. 75 million qoldimi? Bormikan? 75 millionga. 69 millionga bor ekan. Бля, olsammi, olmasammi? To'xtanglar-da, shu jalab максимальный qancha? 1 million 900 dan 69 million qolguncha aylantiraychi. Вдруг berib yuborsa бесплатный. Bitta бесплатный berib yuborsa, хуеть qilardim lekin. Voy jalab. Yana bitta. 1 920. Yana bitta. Voy jala, beryapti, beryapti lekin. Yana bitta. Всё, yetadi. Jinnilik deyman, bunaqa summada aylantirish jinnilik. Sog' odam ko'rsa, san miyangchi, miyang chiribdi sani deydi. Блядь, olaymi, olmayman, jallab. Yo'q, Mumilend kiraymi? Uni endi ski bermasachi hozir jallab. 30x bersachi. Ami chiqadi-da. Бля, nima qilsam, uni amiga skiysan azartda jallab. Mayli, хуй с ним, ketdi jallab. Qo'rqib oldim deb, блядь, kuydirmasin deyish qilib. Onasini amiga kiradi-yu. 69 millionlik spin. Давай, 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 давай. X ber, X ber bor, X ber bor, yana bitta X ber bor kattaroq. Yaxshi, yana nima bor? Yana nima bor? Ну, boshlanishi yomon emas. Boshlan 20 million qaytdi, yomon emas. 30% qaytdi. Пустой chiqma, давай, ber, ber, ber. Hop, слива tushadi. X bormi? X bormi? X X ber bor, давай, yaxshi, X berib yuborgin. Блядь, 2 koeffitsient ham berasanmi? Долбоёб, блядь. Voy jallab, 2x berganini qaranglar, og'zingga qo'tag'im. 4 ta spin, 3 ta onasini amiga tiqdi. Aytdimi mana ko'rdinglarmi? 30x dedim, eshitdi-da bu gapimni. Voy, voy jallab, ming ushadi. Voy, блядь, обычный da ming ber. Voy, блядь! 1,5 milliard. Man tushunmadim, nima bo'ldi hozir? 1,5 milliard yutdimmi hozir? Voy, onasini ski, voy jallab. Voy jallab, 1,5 milliard onasini amiga tiqib yubordimi? Voy jallab, sikdim lekin bori. Бля, bola, xuyet qilsa bo'ladi. Hozir olishdan oldin nima dedim man? Nima bo'ldi bu? Nima error please? Voy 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 voy.